بسم الله الرحمن الرحيم ألف با يعني عرب حرفلارını o'rganayotgan edik. Ana endi ma'lum bir darslarni mustahkamlab olamiz. Shuni bahonasida o'tgan harflarni ham o'rganib olamiz. Xo'p. Mana bu to harfi edi. Ana endi tepasidan a kelsa toq o'qiymiz. Ta emas. Tepada a kelsa, ya'ni tepada chiziqcha bo'lsa a, pastda chiziqcha bo'lsa i, 9 ga o'xshagan belgisi u. Demak, tu mami to deyli hozir buni. Ana endi nuqtali kelsa zo bo'ladi. Xuddi shunday. Tepasidan a kelsa o o'qiymiz. Zo qilib. Mana ayn harfi. Au. Ga. Au. Ay bo'ladi tepasida bo'lsa. Ay pastda bo'lsa ay bo'ladi. Buni chiqarish biroz qiyin, lekin o'rganilib ketsa bo'ladi mashq bilan. A. Ay. Au. Mana bu nuqtali bo'lsa g harfi bo'ladi. Bu ham xuddi shunday. Tepasidan a kelsa o qilib o'qiymiz. Ya'ni g'o. G'o bo'ladi. Mana f harfi fa o'qiymiz. Bu ikkita nuqta bo'lsa q harfi. Tepasidan a kelsa q qilib o'qiymiz. Mana harflarni o'qiyman, qarab turasizlar. Mana to, zo, sha. Ha, tepasi 3 ta nuqta bo'lsa sh, mana pastga tushsa bu sh. Agar tushmasa mana kelibdi mana bu s harfi, chuchuk s. Bu sh to bo'ldi. Pastiga qo'ysam chiziqcha t, 9 ga o'xshagan belgi qo'yib qo'ysam tu bo'ladi. Sa, ga, do. Mana dot harf bu. Bu xuddi shunday, ya'ni tepasidan a kelsa o qilib o'qiymiz. Do. Qaraylik, mana bu tepasida nuqta bo'lsa, bu dot harfi bo'ladi. Nuqtasiz mana kelsa, u sot harfi bo'ladi. Xo'p, a, qo, fa. Ikkita nuqta. Qo. Bitta nuqta fa. Mana so. Nuqtasi keldi. Sot harfi bo'ldi. Nuqtali keldi, dot harfi bo'ldi. Lekin dot a qilib o'qimaymiz. So, ya'ni s harfi deylik, yo'g'on. Bu dot harfi. Xo'p, so, do, so ahamiyat beraylik. Tepasidan a kelyapti, o qilib o'qiyapman. Mana ha. Nuqtasiz h bo'ladi. Tepada nuqtali x bo'ladi. O'rtada nuqta kelsa j bo'ladi. Pastda bitta nuqta, mana bunday qayiqqa o'xshagan belgi. Pastda bitta nuqta u b. B, d. Mana d harfi bu. Nuqtali bo'lsa, qani bormikin bu yerda nuqtali bo'lsa z bo'lar edi. Bu yerda ko'rmayman. Mana z. Nuqtasiz d. Nuqtali z, z. Bu chuchuk z. Mana oddiy z. Farqini ko'ryapmizmi? Buni yarmi chiziqchadan pastda bo'ladi, yarmi tepada bo'ladi. Bu esa chiziqchadan tepada bo'ladi. Z, z, qo. D, q, su. Z, zo, to. Xu mana. Tepasi nuqta kelsa qatto x. J, o'rtasi kelsa j. Ju, hay. Hech qanday nuqtasi kelmasa, u yumshoq h bo'ladi. G'o, zo, g'o. Hammasini o'qib o'qiyapman. To, a, da. Zo, fa, qu qilaylik shuni. Alif keldi tepasidan chiziqcha a, pastga keldi i, 9 ga o'xshagan belgi u. Bitta nuqta b, ba bo'ldi, ikkita nuqta tepada t, t bo'ldi. Ikkita nuqta uchtaga aylandi, chuchuk s bo'ldi, su bo'ldi. O'rtada nuqta keldi j, ja. Nuqtasi keldi h, hi. Boshda tepasi nuqta keldi qatto x, xu bo'ladi. Mana ro, za. Nuqtasi r, nuqtali z. Nuqtani farqlab olsak bo'ldi. Bu qiyin emas. Sa 3 ta nuqta tepasida sh ga aylandi. Sh. So nuqta keldi do. To nuqta keldi zo. A nuqta keldi g'o. Fu bitta nuqta, ikkita nuqta keldi qo. Nuqtali do, g'o, to. Shi, fi, fi'a. Ana f i. Mana bu sukun to'xtay edika, o'tgan edik darsdan. Fi'a bo'ladi. Ya'ni maktabda o'tgan darsda o'tuvdim. K da to'xtab qoldik-ku mak qilib. Ana shu. Ya'ni tepasida dumaloq belgi kelsa, ana shu harf ustida to'xtaymiz. Fi'a qilib. Agar b ni qo'ysam, fib bo'ladi. Qu, du, su. Xo'p.
pastda bir o'yin o'ynaymiz. Harf yozaman, kim tez aytish. O'tgan darsadan. 2 soniya poylab turaman. Sha. Do, nuqtali dob harf. Suy. Zu. Ta. Si. Ana endi so'z yozaman. Faqat ko'zimiz yumib turamiz. Ko'zni ochamiz deganda, ochamiz o'shanda kim tez o'qish. Hozir ko'zni yumamiz. Oldin yozib olay. Ko'z ochamiz. Shi su bo'ldi. Yana bitta so'z yozaman. Ko'z yumamiz. Ko'z yumib turamiz. Ochamiz. Ad rib. Ad rib. Faqat eslab qolaylik, b keldi, b kelgandan keyin ad rib. Mas b ni tebratamiz. Ad rib. Rib, rib qilib. Esda qolsin.